Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Sizlar bilan YouTube'da yangi bo'lgan Real Video kanali. Biz bu kanalimizga deyarli har kuni yangi telefon narxlarini joylab boramiz. Albatta, ma'lumotingiz uchun foydali bo'lsa, like bosib, podpisatsiya bosib, qo'llab-quvvatlashni unutmanglar. Tayyor bo'lsanglar, unda lavhamizni boshladik. Birinchi navbatda mana yangilik telefonlarimizdan ko'rsatib o'tamiz. Birinchidagi Galaxy A53 5G telefonimiz. Bu yerda mana 256 GB xotiraga ega, narxi 6 450 000 so'm. Xo'p, keyingi telefonimiz ham 5G, faqat rangida farqi bor va pamyatida farqi bor. 128 GB'lik 5 850 000 so'm. A33 5G. Xo'p, 128 GB'lik narxi 5 250 000 so'm. A23 telefonimiz, bu ham yangi model. Xo'p, pamyati 128 GB'lik 3 600 000 so'm. A22 5G telefonimiz 64 GB'lik 3 240 000 so'mni tashkil qiladi va A22 telefonimiz 3 390 000 so'm. Pamyati 128 GB'lik. Xuddi shuni 64 GB'lisi 3 180 000 so'm. A13 telefonlarimiz 64 GB'lik 2 910 000 so'm. Xo'p, shuni boshqacha rangdagisi 2925 000 so'mni tashkil qiladi. Bu yoqda A13 telefonlarimiz, buni ham ikki xil varianti bor. Xo'p, 32 GB'lik, 64 GB'lik. 64ligi 2 265 000. 32ligi 2 million 55 ming so'm. Xo'p, ana endi Redmi 9 6G 128 GB'lik ko'k varianti 2 million 775 ming so'm. Redmi 9A 4G 64 GB'lisi, xo'p, grey narxi 2 million 430 ming so'mni tashkil qiladi. Bunisi esa Redmi 8 4G 64 GB'lik qizil rangidan 2 million 535 ming so'm. Ana endi Redmi Note 10S 6G 64 GB'lik 3 million 225 000 so'm. Navbatdagisi Redmi Note 10S 6G 64 GB'lisi oq rangidan 3 million 225 000 so'm. Kelasi bir xil ekan. Xo'p, bunisi Redmi 10 4G 64 GB'lik narxi 2 million 700 000 so'm. Va oxirgisi Redmi 10 4G 128 GB'lik 2 850 000 so'm. Bu qatordan oxirgisi. Pastdagi telefonlarimiz mana Vivo, Xiaomi har xillaridan bor. Narxlariga keladigan bo'lsak, Vivo 21 telefonimiz 8G 128 GB'lik 6 million 225 000 so'm. Xo'p, Xiaomi Mi 11T 5G 8G 256 GB'lik 5 million 475 000 so'm. Xo'p, bunisi boshqacha rangi, narxi bir xil ekan. Xo'p, keyingisi 5 million 310 000 so'm ekan, 8G 128 GB'lik. Navbatdagisi Redmi Note 11S 6G 64 GB'lik, narxi 3 million 675 000 so'm. Xo'p, Redmi Note 11 4G 128 GB'lik narxi 2 970 000 so'm. Ana endi Redmi 10 5G 4G 128 GB'lik 2 745 000 so'mni tashkil qiladi. Bu yoqda eng arzonchi telefonlarimizdan Galaxy A03 telefonlarimiz 32 GB'lik har xil ranglaridan bor va 64 GB'lisi ham bor ekan. Narxlarga kelsak, 32-si 32 GB'lisi 2 million 10 000. Xo'p, qizil rangi 2 million 55 000 va bu yerda ko'k rangi 64 GB'lisi 2 million 265 000 so'mni tashkil qiladi. Navbatdagi telefonlarimiz M seriyalar, bu yerda M21 4G 64 GB'lik narxi 3 million 450 000 so'm. Navbatda M32 4G 64 GB'lik 3 million 600 000 so'm. Navbatdagisi A52 telefonimiz 4G 128 GB'lik narxi 4 million 560 000 so'm. A52 128 GB'lik bir xil, bu bilan qolgani ham bir xil ekan. Mana aziz do'stlar, ko'rishimiz mumkin, bu yerda har xil turdagi yangi telefonlar bor.
bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin. Manzil Andijon viloyati, Shahrixon shahri, Yangi vokzal ichidagi Shoh texnika savdo markazi. Qiziqqanlar uchun mana bu telefon raqamlarimiz bor. Bemalol qo'ng'iroq qilib, batafsil to'liq ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin. Demak do'stlar, e'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Doimo salomat bo'ling.